Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Yili nechi buni? 19, aka. 19. Avtomat ha bu? Qancha yurgan bu? Assalomu alaykum. 3 kir yurgan. Monitorlar qo'yilgan ekan. Bitta tushing qani, usta voy, siz ham bir videoga oldik. Ko'ring. Чехол, qo'likchalar qo'yilgan ekan. Monitor, videoregistrator, rullar bor. Mana bu orqalarning holati. Yili 18 a? Yo, 19, aka. 19. 19 Texas, 19. 19 ekan. Propan. Propan gazda. To'rtta balon yumshoq qo'yilgan, juda ham zo'r holatda. Qayerda краска si bor, aka? Крыло da bor, eshikda bor, orqada пятно chasi bor. Qarang, oldi крыло, eshik, orqa крыло. Uchta detallar пятно si bor, ha? Motor ochilmagan. Almashmagan, ha? Yo'q, Nima motor kamchiligi bor? Kamchilik haydash kerak, aka. Faqat minish kerak, ha? Minish kerak, xizmat qilish Bu kerak. ulushi nechi pul buni? Aka, 8700 deyapman, siz obunachilaringiz uchun 8,5 ming qilib beraman. 2019, 8,5. 8,5. Yaxshi inson tushsa, yana bir o'tasiz, ha? Qaramiga o'tib beramiz, aka. Bo'ladi. Sunnatiga biror narsa o'tib.